Esladım Jo. 4 sentyabr kuni seni kartam ishlamay qoladi metroga kiratganimizda. O'rningga men to'lab o'radim. O'shani menga tashlab hozir Jo. Voy, hali ham shuni eslab turibsanmi? Hozir esimda borligida menga tashlab yuborgan bo'l. Pulim qolib ketdi-yu, jasur pul berib turgan, men senga bidon beraman. Yo, men narsalarga qarab turaman, uyni olib kelaver. Qanday bormi? 1 km chiqib bor kelmay, ha, deb turing. Yo, sen aldab ketasan-da, bor uyni olib kelaver, men qarab turaman. Bu qayerga jivachka kerak edi, taberchi? Hozir senga bersam Jo, qolganini ham to'laydi. Chuchu, sen ham chanama, men ham chanamayman. Ketdik bo'y. Aha, bo'ldi. 25 ming tushib qoldi. Qanaqasiga? Men PlayStation o'ynamadim-ku. A, ko'p pistalar bilan shunaqadan tushibdi-da. Men to'rdan semichga chaqdim, bo'ldi. Men 2 ming beraman. Boshqa beraman. Mana olga shu. Manikini, mana buni yechib qoling. Aha, xo'p bo'ladi. Sizniki 45200 bo'pti, meniki 15500 bo'pti-da. Oy, qanaqasiga? Salatni menga qo'shib yubordingizmi? Man atiga 27200 to'layman. Qolganini o'zingiz to'laysiz, tushundingizmi? Men salatdan atiga bir dona yedim-ku. Zato yedingiz.